Заборись усердней, не дай им поменять тебя. Доверяй голосу, что внутри говорит, что ты прекрасна. Знаю, что в тебе есть и весь твой путь делает тебя лишь сильней. И что бы ни случилось. Vaqtdan yutish uchun tezlashtirib pochtalarni o'sha familiya ismli o'g'li o'rnatdi. Lekin man maslahat beraman, asosiy bizada kerak narsa pochta so'raladi. Ya'ni pochta ishlaydigan doimiy sirayga xat kelib turadigan manba bo'lishi kerak, chunki kompaniyada har doim yangiliklar, qanaqadir aksiyalar bo'lsa, misol katalogda katalog bo'ladigan yangiliklar ham aynan mana shu pochtaga kelar. Shuning uchun doimiy pochtani ishlaydigan pochtasi bo'lish kerak bo'ladi. Navbatdagisi bu familiya bo'ladi. Agar e'tibor bersanglar, har bitta muhim joyga qizimni tushga o'qib qo'yilgan bo'ladi. Ya'ni bu to'liq, ya'ni aniq bo'lib shu familiya ism yozilishi kerak bo'ladi. Tepaga birinchi familiya yozilsa, pastiga bo'lsa ism va o'chitma yoziladi. Bir xil o'chitmani pastga yozadi bo'ldi. Shu otasi ismi otasining yozilgan joyiga o'chitma yoziladi. Ism qolib ketib qoladi. Aynan ismi keyin o'ch foyda berdi. Bir 30 olamga jo'natsam, 4tasi chiqishdi. Nima jo'natasiz deyishdi. Arkanga a'zo bo'lgan ekansiz. Başlarda ancadan beri işlemi koygen egensin, odamdan koksanlar, şundan iki tasın, üçe joy oldu, zankar sürüşü, yani kondur oldu. Aynen bu narsadan faydalanış gerek, çünkü bizden biznesimiz o sıra diyen narsa, aynen nafa olarak var. Yani çünkü bu odamın için bir nakbelin bu odamın için yarım saat bozuyan yani vaktiyle gitti. Çünkü birinci nabattı, yenge topçudan aldı, nafa olarak var, birinci kaydan şakar yaptı o şey böyle. Keyin, bu lövle işler, keyin yengiden kenarda. Texnika fanlari nomzodi eshitgansizlar, oliy ta'lim bo'yicha ishlagan bo'lsangizlar, fan nomzodi olish diplomi oson emas. Bu turli diplomni olish mumkin bo'ladi. Men lekin bu yil oliy ta'limda o'qiganman, 3ta oliy ma'lumot diplomim bor. Bu yil o'zim soham bo'yicha ishlaganman. Lekin mana shu narsani hammasini chekkaga surib qo'yib, hozirda aytaman, hech qanday guruh bo'yicha yakkamaytga uchrashuvlar o'tkazishmoqda, to'g'rimi? Yakkamaytga uchrashuvlar nima uchun yakkamaytga uchrashuv o'tkaziladi? Bu asosan liderni tomonidan tashabbus emas, o'sha uchrashadigan inson tomonidan tashabbus tushadi. Yakkamaytga uchrashuv. Hamma inson ham guruh oldida gapirolmaydi. Hamma inson ham mana bu sahnaga chiqib gapirolmaydi. Hayajon bosadi sizdan bu gap. Va birinchi marta esa bilaman, 10-chi Moskvada kelgan vaqtimizda mani qo'limdan kitob chiqqanda deb bor dars berasan deyishdi. Institutda birinchi marta dars o'tishdi. 15 ta bolaga
bitta fakultetda, ikkinchi fakultetga borgancha o'ylaganman. Nimani o'ylayotganman? Nimani gapirayotganman? Qanaqa bo'lib tusharkanman ya? O'ylaganman o'sha narsa. Hayajon bosdi. Birinchi marta darsga tushdim. Lekin ishlab chiqarishga mana necha yil ishlagan bo'lsam, ishlab chiqarishga ishlashim mumkin. Lekin dars berish, bolalarga bir narsani gapirish 15 ta bola ko'p emas, lekin o'sha 70 ta, 80 ta emas. 15 ta bolaga dars o'tishmoq uchun qiyin bo'ldi. Lekin mana shu etapdan men o'tganimdan keyin katta leksionni zalda 200 ta, 300 ta bolaga bemalol dars o'tadigan bo'ldim. Ko'rdingizmi? Demak, bu degani praktika. Praktika, praktika, praktika. Bugungi seminarimizda aynan mana shu narsaga yo'naltiramiz.